Magazinlarga qiz bola kassirlarni qo'yishdi. Qaysi odam o'ylab topgan va qay darajada erkaklardan ko'p nafratlangani uchun u odam deyman-da, to'g'risi. U eng ko'p O'zbekistonda qiz bola kassirlardan aziyat chekkanlar shtushni sigaret olgani kirib, pastga sigaret ko'tarib chiqadigan bolalar. Bilasizlarmi? Shtushni so'rash neudobniydi. 3 ta magazinga kirdim. 3 ta magazinga o'g'il bola kassir istab. Yo'q. Tualetni bumaga olish uchun. Chunki qiz bolani oldi, bilmayman, sizlar bemalol olasizlar ekan, men jicha g'alati o'polaman to'g'ri. Eng qizig'i kirib turib, prosta aylanib chiqib ketishi ham g'alati bo'ladi. O'zingizlarni o'rdak tasavvur qilasizlar, magazin kirib aylanib chiqib ketishdi. Men shunaqa, men tarixdagi birinchi odamman. Mangoni majburlik yuzasidan sotib olib yegan. Yig'lab yeganmisizlar mango? Men ashunaqa odamman men. Aqua degan suv bor edi-yu, shuni yo'q bo'lib ketib, Pepsi Cola'ning savdosi o'sib ketishiga menimcha to'shni qiz bola kassirlar sabab. Chunki o'g'il bolalarga farqi yo'q edi. Bu Aqua yo'qda tursa, yuppi yo'lami, luboy bitta bijellasini ko'tarib ketaverardi o'g'il bola kassirda tursa.